Ijtimoiy tarmoqda kuzatgan hamyurtlar 2025-yil 5 may sanasida, do'stlar, ko'rishlari mumkin. Bu yerda 10 xil, 12 xil har xil turdagi mevali ko'chatlar bor. 12 xil gilos sortlari bor. Sweet Ariana, Sweet Lawrence, Mimba, Carmen, hammasi bor. SPC 342, do'stlar. Gilos holat nima deyapti, do'stlar? Ko'rishlari mumkin. Уже mana sonimdan o'tib, do'stlar. 130 holati, gilos holati. KGBga mos ham chimdimimiz, do'stlar. Gilos ko'chatlaringizni ham tashlab o'ting deb ko'pchilik nima qilyapti, do'stlar. Endi ulgurib keldik. Sweet Ariana sal yotoqroq bo'ladi, do'stlar, ko'rishlaring mumkin. Gilos holatiga bitta baho beramiz, do'stlar. Bu nima deyapti holatlari? Ko'rsatib qo'ying holatlarini. Do'stlar, gilos ko'chatdan bog' qilaman deydiganlar, заказ olishni boshladik. Tagi вишня da, do'stlar, ko'rishlaring mumkin. Uzunligi 300 metr, do'stlar. Bog'da orasiga qilganmiz, do'stlar. Va ten sariq gilos urug'larimiz. Do'stlar, urug'larimiz nima deyapti? Mana, ko'rishlaring mumkin. Bu sariq gilos. Bularni ham yangi sortlar solamiz. Mevali ko'chatdan bog' qilaman deydiganlar bizga bora olasizlar. Gilos ko'chat qilaman deydiganlar ustidan свежий ko'chirib beramiz. Sog' bo'linglar, mehnatga bitta layk urib qo'yamiz.